Hop. Yana şeytanlı insanlı uxlaganda bezovta bo'lmasligi uchun tahoratli yotish kerak. İloji boricha 2 rakat namoz o'qish kerak. Alloh taolo sizga farishtani qo'riq chiqib qo'yadi. Sinab ko'ring buni. Qul huvallohu ahad, qul a'udhu bi robbil falaq, qul a'udhu bi robbin nas. Baqara surasining oxiriga amana rasul yoki oyatal kursilarni qo'lingizni kaftiga dam surib, butun qo'lingizni qatga tanangizga yetsa shunga surib chiqing. Sunnat. Bezovta bo'lmaysiz. Mazza qilib dam olasiz. Demak, ba'zida bomdodga turishimiz qiyin bo'ladi. Nimadan bu? Bu g'aflat ko'payib ketganligidan. Bu o'sha shaytonning hamlasiga tushib qolganimizdan. O'zimizga shaytonni yaqinlashtirmaydigan sabablar juda ham ko'p, lekin biz bilmaganimiz uchun qila olmaymiz uni. Xo'p, haligi aytganimizdek, avuzini aytamiz, zikrlarni aytamiz u qalbimizdan vasvasa ketmayapti. Chunki bizda dunyoga bo'lgan muhabbat bor-da. Dunyo muhabbatidan shayton semirib yotibdi. Qalbimizda ham dunyo muhabbati bor, ham Allohdan panoh so'rayapmiz. Endi butunlay chiqarib yubora olmaymiz, chunki qalbimizda unga joy berganmiz. Insonning uzun orzular, dunyo xirsi, dunyo muhabbati qalbiga kirgandan keyin bu degani shaytonga yumshoqini joyi tayyorlab qo'ydi degan. Chiqqisi kelmaydi uni. Tushundingizmi? Bu yerda namoz ham Qur'on ham o'qiysiz, lekin shaytonga joy ham bergansiz-da. Hali kofir odami shaytoni bilan musulmonniki to'qnashib qopti. Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qiladilar. Biriga ikkinchisiga aytarmiz. Aytarganda nimaga bu darajada og'riq bo'lib ketgansan, juda nimjon, zaif bo'lib ketgansan. Ha. Meni sohibim, ya'ni men biriktirilgan odam nima desa ham bismilloh deyaveradi bu. Ichsa ham, yesa ham, o'ziga og'riq bersa ham bismilloh aytaveradi, menga hech bir nasiba yo'q. İkincisi aytarkan, yo'q, men mazza qilyapman. Na bismillohni aytadi, na o'ng qo'lida yeydi. Men unga sherikman. Uyida ham kirishga, yotog'ida ham sherikman, yeyishida ham, ichishida ham sherikman. Semiz bo'lib ketgan ekan-da. Demak, bizdagi sunnatga muvofiq yashash iymonni ziyodaligi shaytonni sindiradi. O'lib qolmaydi u. Bizga biriktirilgan o'la o'lgunimizga biz bilan hamroh. Har bir insonni biriktirilgan shaytoni bor. Siz uni butunlay kallasini olib tasha olmaysiz. Faqat sizdagi iymon, sizdagi taqvo, sizdagi ixlos, sizdagi ilm kuchaygan sari u og'riqlashib boraveradi. Ya'ni bu nima degani? Bu endi sizga ta'sirini o'tkazishga qiynaladi degani bu. Sizga ta'sirini o'tkazish qiynaldimi? Siz endi solih amalni oson qilasiz.